First of all, congratulations on your Independence Day. Avvalo O'zbekiston xalqini Mustaqillik kuni bilan muborakbod etaman. O'tgan yili Janubiy Koreya va O'zbekiston o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi nishonlandi. Keyingi yillarda mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik yangi bosqichga ko'tarildi. Ta'lim, tibbiyot, yangi texnologiyalar sohasidagi o'zaro manfaatli hamkorlik jadal sur'atlar bilan rivojlanmoqda. Yaqinda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining mamlakatingizda akkreditatsiyadan o'tgan Janubiy Koreya kompaniyalari rahbarlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvi buning dalilidir. Shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, Koreya Respublikasi O'zbekistonning ishonchli hamkori sifatida yurtingizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni doimo qo'llab-quvvatlaydi. Mustaqillik muborak, O'zbekiston.